gecelerni yodlayamın, yasam ochoqlab yotmayamın. Mensiz uyqum tutmayamıysan. Senin gecelerini yodlayamın, yasam ochoqlab yotmayamın. Gözümü yodlayamın, yasam ochoqlab yotmayamın. Mensiz uyqum tutmayamıysan. Senin gecelerini yodlayamın, yasam ochoqlab yotmayamın. Gözümden gitmeyemeyim. Gülüşelim, adaç gülüşelim. Tavukuyum tutanım, sen öyle deyip basamasana beni. Sevişenlerin tek yatanım. Olur yatanım. Aydırmadık sözlerim kırıp sana. Yönesin ilk ceza deyip aytmanım. Senin gecelerine yatmayamın, yasam ochoqlab yotmayamın. Mensiz uyqum tutmayamıysan. Senin gecelerine yatmayamın, yasam ochoqlab yotmayamın. Gözümden gitmeyemeyim. Keyfim kökmen, guruluştan sen ölen köpmen. Gurulacakmen, yüzden biraz atı çeksen. Dinle yanımda kanka, düşümde de seni öpsün. Ben üçün bolmasın köpsün. Tavukuyum tutanım, neçe guruluşlardan yetenim. Sevişenlerin tek yatanım. Olur yatanım. Senin gecelerine yatmayamın, yasam ochoqlab yotmayamın. Mensiz uyqum tutmayamıysan. Senin gecelerine yatmayamın, yasam ochoqlab yotmayamın. Gözümden gitmeyemiysan. Senin gecelerine yatmayamın, yasam ochoqlab yotmayamın. Gözümden gitmeyemiysan. Senin gecelerine yatmayamın, yasam ochoqlab yotmayamın. Gözümden gitmeyemiysan. Taralar kuy bugün, ikki dil baxti uchun aytiladi yar yar. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda, dillarda bahor. To'y bugun, taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yar yar. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda, dillarda bahor. To'y bugün bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y bugün bizda to'y, kiyov to'ra kelinchak xushro'y. To'y bugün bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin o'y. To'y bugün bizda to'y, kiyov to'ra kelinchak xushro'y. Oyday to'lim kelinchak, yoningdagi vafoli yor muborak. Bayram bersin ikki dilni baxtiga, o'g'il qizu qo'llariga belanchak. Oq libosda oyday to'lim kelinchak,
ostonasi, orzular koshonasi, muhabbat nishonasi bu. Tinmasin to'y tantana, yangrasin kuylar yana, amalga oshdi mana orzu. To'y to'y bugun bizda to'y, 2 yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelajak xushro'y. To'y to'y bugun bizda to'y, 2 yoshda ajib shirin o'y. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelajak xushro'y. Dünyalar benim oldu kız bugün. Ay canım. Buyurun. Assalamualaikum. Aleykümselam. Hoş bulduk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ama bizim yoldaşlarım var dersi. Ha biz yok musun? Evet. Assalamualaikum. Yok aşkım. Yaxshi makilada olmasmi? Shuni g'ayrat qilib. Nasıl tutturan? Sabah. Ha yok ya karama bismillah başlıyor. Başla. Yok bismillah. Aslında meyve tuttuktan. Men bir de sizni so'radim. Aytdim to'yingizda qanday o'tgandan beri. Yok, kelindan kısa bu kadar mı? Kelindan pas. Bizim kelinimiz önce arzanamız. Sen bulan dedi. Size de olur bilmem de. Yok ya. Dersler bitmez. Çocuk var. Çocuk var. Baxtlı var, taxtlı var. Nəsələrim köp köp yaxşı günlərdə жүрürüz adam. Ansa, oqta qaramızlar yani. Qızlar yapacaq. Nə oxut kilam. Bitti, sıra tutmayayım. Dostlar nasıl koyar? Kola nasıl çeşitler? Akıyor sakınlar. Hava dostlarını hizmette bulmalıyım. Şu kolanı maaşını. Dinle. Çıkamam hele. Kıyırsın aşkım. Süreçte tanıştık. Niye böyle baxtlı olsun. Gelecekler büyük olsunlar. Farzandlar köp köp. Hayırlı kalarla hizmet ediyorsun.
hiç yamanın gözünü görmesin. Tamam mı? Kapılar yüzümüze ayrılmaz inşallah. Evet, sağ olun. Geçen. Bağış olsun. Hani? He? Hemşire mi? Kendimizden baktık mısın, koşa karısın. Oğlu kızı kuppusun. Şöyle kızı kalmışat boyup gerek nasipsa. İndirir, ilgili oğullar, kızlar bu. Kıyılaşıp da kuvvelaşıp. Güvek birle pök ucakta nasipsa. Nasip olsun. Aklına gitsin ama tuydan başı çıkmasın. Güler yüzler hiç sunmasın. Darısı bizim başımızda. Bizim kaptatalımızdan meylansın nasipsa. İlk inek görüntüp de at kısalmış şey. Kadar bunlar. Şunu vereyim. Iştırttın mı? Alo. Bu taraf kamera yürü. Neyse ne kolay. Kızlar, bizim gitarı çaldık gelmişler. Alo. Görmedik o. Ha. Rana'yı Yok, da burası çöpürler. Kalemle tavır. Yaxshi qizlar, lafzlar, qudag'aylar. Juma xalafa qandaysız? Yaxshimisiz, zo'rmisiz? To'ylar qilmoqsin. Hop. To'ylar qilmoqsin, yaxshi vaqtimiz nasib qilsa. Nereye gidiyor o taş? Bu hakim. Selam aleyküm başına kalayız. Köyler kullu musun? Yaşlar baklı mısın? Anam gapta hep tamam olsa. Lan şadi yulapan mı? Tanrı tut. Yaxshimisizlar, emasmisizlar? Qarmangizlar, to'ylar qulluq bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'lsin, nasib qilsa. Juma xalafa qandaysiz? Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Qarmang, nevaralaringizni to'y qulluq bo'lsin. Mani sarfa qil. Mani kelinlaringiz, qaranglar. Salomlashinglar. Hayda, kuyovlaringiz, qizlarga salomlashinglar. Assalomu alaykumlar. Salomlashtir. Gaplashinglar endi. Zaman bulmadık mı? Oğul kullu musun? Tamamdır. Çok güzel olayım ben. Aynen, toy kulluğu olsun. Benim az. Assalomu alaykumlar. Yaxshimisizlar? Sağolun ayakından. Rumal için şıksız. Ben Rumal karabacak. Kıstanıp kaldım. Rumal canım tutmaşıydım aslında. Yaxşı ben öyle nasıl oturayım? Kızına yaxşı bittim ben yedim. Güzel tileklerim değil. Kime kadar bir şeyler okumayı oturabildim. Ay kişi yapmayız. Mişresi mi kişi? Senin yapmamasın mı arkasından? Yapmayız. Dikkat yapmasak komaydı. Eski kadırdan var. Alınlar, buna sözü caş kızlar alt köşede şişirdi, alt köşede koyunca yine böyle bir gün akşamına koydu. Yaş defterlerini mi? Başlarım bir gaplarlarsın. Bileklerini koydu. Baytarma zaten. Biz taştan kelimeden baktım. Yok, bu kış benim. Ya ilk kez gene. Toy bir kez. Allah. Bizim devam kumaşta. Filiz taşına bakmadım. Nasip olsa kul şekerim. Eng vaqt kunlaringiz ham shunday o'tsin. Nasib bo'lsa 9 oy 9 kundan so'ng nevarasi. Bunu anlatmak bilmedi. Alamın kelamızda kızılsın da. Nasip olsa güzel şu toyup gerek de. Allah Allah. Ama diktorun lan ben bana kalmıyor. Şeyler bir kere bakıyor. Bunlar da şimdi ama bunlara günler yok. Bunlara nöbet diktor ki nimi göre bakayım Millətlər şurada gaplarından hammasi qo'shilaman. Nasib bo'lsa bundan sonra hamma dasturxonni ochib qo'yib to'y deb juda gamshay.
Şu teknesi rahmat. Şunday kızlar yetiştirip bizga bilgenden üçün. Ay baxtlı, taxtlı olsunlar. Gapdan ayol qolmasa gaplashsin. Gap deyman deganlar bor bizga. Gaplar? Anvar senin gaplarmış. Ana gaplar. Qilib aytsin. Ulab qo'ydim. Aytsinlar. Qaralar. Ulardan başqa qisib o'tirganmiz. Ular to'yg'anda biz nima uchun qisib o'tirardi? Kuyovlarim baxtli bo'l, o'g'lim qizim ko'p bo'lsin. Uzatılıb ketib boryapmiz deb keyin qo'ymaymiz. Baynağı. Bir sene bizga o'qiyam bo'ldi ekan. Bu hal bitta qo'lvam ketirmesen bularni. Yalnız bo'lsa endi iki uka bo'ldi. İki uka bo'ldi. Yutsine. Jasmine anlatki. U ham chaqdi. Hey kız bu. Çapağın kubara kalma. Tun bu. Çapana Onlar kolu musun oğlum? Vay vay. Ha, endi kuyov bo'ldi. Endi kuyov bo'ldi. Aytdimi, yo'q, kelin 3 yil bo'lgani uchun tepdi-da kuyovga. Endi Bekzat. Ama şuna kay qistamay. Qattiq kelin. Kelin. Diliniz mahkam bu. Aha, aytdim. Mahkam. Çiçeğim. Bu sefer men kaysin mıçıttı yana çiçmek. Qara, endi kelin Bekzat qarab tur, bir ta'zim qil, chappan kelganda ta'zim qiladi. Ha, ta'zim. Ustin ha? Bir. Endi oshnalar chimit qilganlarga bilaqlar. İki halaga chimit qilganlar razı qiladi. Aynacık'taki, ayna ko'rsatsin qizimiz kel. Ha, ayna ko'rsating. Kel, mana singlisi. Voy voy voy. Bu bak. Kayinsiga Bekzat kayinsiga. Endi o'zing ber. Aynan tutdingiz aynan. Aynan tutdilarmi? Biladi hozir. Hozirgilar biladi. Bir inasiga solma. Sabina bizim kızımızın şireyi. Bizim köyümüz. Endi jipagalar biron qiladi. Jipagalar. Yangam duygulandı ya. Ay kunda keladi hech xafa bo'lma. Qizi ketayotgan jo'manda bu. Yana yangasini qo'lini qirib qo'ymanlar, jipagaganda ham beringlar. Aynen kapsamsa joy o'sib. Aslan qizlar sen yana kimlar bor? Qo'l bilan salomlashtiringlar, bilan chochini sipatinglar qilinglar. Har qaysi o'tib beringlar. Ustoz ish. Sen Vaqtimiz yo'q-da. Sen jana qil, choch sipatar, ana qo'l ishlatar, qimlar qilib bo'lasan bir. Olan tarafdan geldingiz. Qarsın. Endi qo'l ishlatar. Aha. Qara qo'l ishlatar, qalay bo'lasan? Qo'lladim qo'lmishlar. Ikan ko'rsa bira-bira. İkon qo'lmishlattır. Aha, oshnalarda va qirqimalar. Chochini ham siplat. Yana biroq chochini sipatinglar. Ay ne qilib jo'raga? Havo. Nasıl şeker? Havo. Ha, bu chochini sipalar qilishadi. Hammaga beringlar. Choch sipatirgan qayba. Oh, молодец oğlum. Bo'ldi mi? Aslan endi nimasi qoldi? Choch sipatar. Bo'ldi. Endi bir dasturxonda sochitirlar qiyoga. Uni siz ayting endi.
Onu özümüzde uçlamayalım. Şimdi ne diyorsun? Sana papa şey yaşlamak. Yok, çimurtayım sana. Hava. Ha bir değişmeyelim hiç. Hava şu an geleceğin. Buraya kabak mı? Yine verdik ben. Esna bunu alabilir mi? Bunu saldım. Ha, sokarız. Ona kadar uyku var. Şimdi sorarsan da size. Tamam. Rızıkların bereketli bulacağız. İkisini gireceğim senin. Sağlık. Görün la böyle arkasına çekten nasıl? Şimdi o bir parça kuştu hakkını birine kesip ben çıktım. Göçüme kayın oltiyasına. Yavrum al. Kusura bakma. Al. Şimdi ama kan indi. Aspsa kuşak olsun ayda. Aftina kuşundan bir hesap olur. Aspsa olayı olmayın. Kuşaklar bular çoğaltırsın. Şimdi bu sefer kıyınızda kadar ki kuyaklarınızı kıyınızı gittik bile. Uyaklar. Başlarına bir dua verip yarın. Her iki tek ben. Ben baktlı ol. Ana tak yengen. Ne var sizde bu? Buna geldi. Arslan. Arslan. Standing in the heavy rain, I was someone I was not.
freezing cold that follow the wind like an arrow. It will lead me to you. I'm lost in Istanbul. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na na. Oh na na. I'm lost in Istanbul. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na na. Oh na na. I'm lost in Istanbul. Walking down the crowded streets, I'm about to lose my mind. City lights are drowned in darkness. Your love is all I want. Freezing cold that follow the wind like an arrow. It will lead me to you. Freezing cold that follow the wind like an arrow. It will lead me to you. I'm lost in Istanbul. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na na. Oh na na. I'm lost in Istanbul. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na na. Oh na na. I'm lost in Istanbul. Trying to find you now. Lost in Istanbul, I'm here for you, I'm down. Can you hear my wounds? Lost in Istanbul, I just cannot be found. I'm lost in Istanbul. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na na. Oh na na. I'm lost in Istanbul. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na na. Oh na na. I'm lost in Istanbul. I'm lost in Istanbul. Hey, you got what I want, Sony. Mithi galan karke tu na ja chhad ke. Hey, I think about it every day. Baby looking like Hana Kazana on a plate. Hey, like mithai, like kulfi, rasmalai. Pista barfi, sardiyan vich garmi lagdi. Jad vi tu mere raah vichon chaldi. Yeah, lab vich mere kolo langdi. Throw it back and bubble up in front of me. Everybody trying to figure out your recipe. I'm just trying to get a piece, baby. I know that you wanna get crazy, crazy. Shorty, take it slow, then chitty, chitty. Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it. No, I really need it. Oh, baby, let me see it. I just wanna eat it. I know the things that you like. Oh, baby, let me see it. Yeah, hey, tell me how you feel. Looking like a movie star, doing it for reals. Looking like a snack, looking like a whole meal. Gucci and Chanel with your red bottom heels. Ice drip like Bonnie, burning ja tu meri rani. Shawty bad, she my divani Mastani. Light it up, I'm living every day like it's Diwali. Young Tesha, young Shah Rukh, I'm at every party. And you got what I want, it's Sony, yeah. पिट्ठी गला करके तू ना जा छड़ के रब तो मैं मंगा तेरा प्यार honey, yeah girl. You know what I'ma say.
Hey, baby, let me see it. Jalebi, baby. I just wanna eat it. Jalebi, baby. Baby, let me see it. Jalebi, baby. No, I really need it. Biraz gelen kalsam mı? Görük. Ha. Kime kendin? Video çeşitli mi? Yerinde jauh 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 jauh. Evet, anlasın canım. Yedimde başçılar gelip bırakacaksın duvarlarımıza. Öğlenmeden başçılar ilk Öğlenmeden kurt yapıyorum. Kuştu kuşa kayrılmaz. Yeter ki başka usulcu gibi gel. Öğlenmeden başçılar. Ama ben tanrı var. Surat, surat. Ha, öğlendin mi? Öğlendin mi? Kim? Öğlenmeden var ama. Arkanızda hep daha öğlenmeden. Ağzım çok olsun, ağzım çok olsun. Ağzım çocuklarım çok olsun. Yarlarım olsun. Nasılsa. Hamşa şuraya gitsek çocuk gidek de. Baksa buna kuşakarına ılık kızlarım tutmasın. Nasılsa indi gücü ne böyle bir nargadan ne böyle seveceksin. Cırtımız tutmasın, ardaşlık olsun. Hemen heves kılatıkan kimin ki yapım cümle nasıl. Babamız gezer. Çapan.
Kechgacha ertaga boshqacha bo'ladi. Senin ishqingda ey malak, devonaman, devonaman, vaslingga yetolmay halak, giryonaman, giryonaman, nozlaringni adoyman, jamolingni shaydoyman, el ichra bir savdoyman, afsonaman. Oh, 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 malikam, malikam, senga umrim bersam kam. Oh, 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 malikam, malikam, senga umrim bersam kam. Canım sağ olsun, ömrüm uzak olsun. Nasip olsa üzerine bulup, üzerine ısıp sağlamak, onu gülüp, bağıtlı bir aile bulup. Nasip olsa bir mutlu insan, aman ise sağ solunuk, onu gülüp, kazasız belasız, onu gülüp kazayıp ağlayıp. Dilimni bog'lab dilingga, aylandim oshiq qo'lingga, ohlarim to'kib yo'lingga. Vayronaman, vayronaman, azoplaring tuyib, tuyib, hijroningda kuyib, kuyib. Ne ko'rdim ayt seni suyib, hayronaman. Oh, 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 malikam, malikam, senga umrim bersam kam. Oh, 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 malikam, malikam, senga umrim bersam
Aziz mehmonlar, hammamiz o'rnimizdan turgan holda bu kechaning haqiqiy qirol va qirolichasini yor sadosi ostida kutib olaylik. Osmondagi yulduzlar Osmondagi yulduzday, qoshi qaro qunduzday, dili oydin yulduzday, kelin keldi yor yor. Kuyov tura bilsangiz, beklar beki yor yor, belidagi belbog'i martlarniki yor yor. Kelin kuyov hoş kelibsiz davramizga. To'ylar muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, to'ylarimizning an'anasiga ko'ra kelin salomni boshlaymiz. Kuyov to'raning onajonisi, otajonisi, qarindosh, urug'lari, oshna do'stlar qatnashib turinglar. Vohidjon sizga salom bo'lsin. Salom salom yar yar, kelin salom yar yar, qabul aylang akajonlari, sizga salom yar yar.
bo'ling. Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang ammajonlar, sizga salom yor. Qabul aylang ammajonlar, sizga salom yor. Ammajonlar kelin muborak bo'lsin. Ammajonlar xudolarni borib ko'ndagan ammajonlar to'ylari muborak bo'lsin. Atlas ko'ylak kiyganlar, yugurib xizmat qilganlar, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang xalajonlar, sizga salom yorlar. Baxtlar tilang xalajonlar, sizga salom yor. Bozorma bozor yugurgan, kelinga sarpo qidirgan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang qayin opalari, qayin singillari, ovsin jonlari, sizga salom yor. Qabul aylang opajonlari, sizga salom yor. Kastim shimlari kiyganlar, yugurib xizmat qilganlar, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang kuyov jo'ralar, sizga salom yor. Qabul aylang ulfatlar, sizga salom yor. Ey barakallah yigitlar, ham bo'lang to'y-to'yda qaytadi deydilar. Oshnangizning farzand to'ylarida ham shunday qatnashib yuringlar, xizmat qilib. Rahmat. Yigitlarning saradori, kelinlarning xaridori, yigitlarning saradori, kelin bola xaridori, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang kuyov to'ra, sizga salom yor. Qabul aylang Behzod joni, sizga salom yor. Qabul aylang kelin boshchaning, kelin salom yor. Qabul aylang oshna do'stlari, sizga salom yor. Ey rahmator miskalari, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat kelin poshsha, egilib hurmat ila kelin salom qildingiz. Tamam. Kelin salom qildingiz. Rahmat sizga. Kuyov tura, kelin To'rboyning yuzini ochib qo'yishni sizdan iltimos qilamiz. Marhamat. Qasamlar qilingizlar. Davrani kengroq olaylik. Kelin kuyovni valsga taklif qilamiz. Yeah.
otalarimiz nomidan davrimiz to'riga yarashgan kelin kuyovlarimizni bugungi nikoh to'ylari bilan qizg'in qutlaymiz. Assalomu alaykum o'zak yaqindan kelgan aziz mehmonlarimiz. Assalomu alaykum shu xonadon aqlli hurmatli bezatlar, qadamlarini ranjida yamasdan kelgan qavmi qarindoshlarimiz. Assalomu alaykum davrimiz to'riga yarashgan to'yimizni podshosi Begzorjon, yonlarga yarashgan go'zal mahbuba kelinimiz Maftunaxon. Avvalambor nikoh to'ylaringiz bilan tabriklaymiz. Yoshlar, baxtli bo'ling, qo'sha qarang. Bugun sizlarga osmondan nikohlari aniq. Siz uchun ajratilgan nikoh bazm kechamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Avvalambor mana shu yoshlarimizni voyaga yetkazgan, shu kunlarga yetkazgan, bugungi kunni sizdan bizdan oldin orzu qilib kutgan buyuklarimiz bilan tanishtirib o'tirganmiz. Mahmudqulovlar oilasi ila Toshpo'latovlar oilasining qurgan quda-qudachiliklari 1000 yillik bo'lsin. Nasib bo'lsa, mana shu baxtli xonadonni baxtli kelin-kuyovlar uchun atagan nikoh bazm kechamizni avvalambor kuyovlarimizni shu yoshlarga yetkazgan Toshpo'ta sinfdosh o'rtog'ini Nargul kelinimizni farzand to'ylari bilan tabriklaymiz. Toshpo'ta akamiz bilan Ranaxon yegamizni farzand to'ylari bilan tabriklaymiz. Mana bugun davrimiz to'riga yarashgan farzandlaringiz kelin kuyov bo'ldilar. Nasib bo'lsa, sizlar kabi ona bo'lsin, ota bo'lsin. Nasib bo'lsa, quchoqlariga farzandlar yarashib, sizlar momo bobo bo'lingizlar deb niyat qilamiz. Tashviqotlar zavqqa to'lib qora ko'zlari cho'q bugun. Bir-biriga orom baxsh bermagan dilsiz kimsa yo'q bugun. Biz yuzma-yuz turar ekanmiz. Shunday go'zaldan bilan qutlaymiz kuyovlarimiz Begzorjon kelinimiz Maftunaxonni bugungi nikoh to'ylari bilan. Shunday vaqt topinglarga topgan vaqtingiz faqat o'zlaringizga emas, hammaga yoqsin. Vaqtingizga baxtilagan baxtli odamlar orqalaringizdan zavqlanib havas bilan boqsin. Boshingizni baxt ekib dilham ekmasin. Biring suluv, biring palvon ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringizga bo'ylaringiz qutlug' bo'lsin. Begzorjon Maftunaxon bugungi nikoh to'ylaringizda bugungi nikoh bazm kechamizni Begzorjon bilan Maftunaxon uchun atarkanmiz. Marhamat qilib to'yimizni ilk bora tabriklash so'z navbatiga Elomon akamizni taklif qilsak-da, mana shu xonadonning aziz mehmoni hamda kelin kuyovlarimiz uchun atagan shirin tilaklar bilan ilk tabriklash so'z navbatini hamda to'yimizni ochib berishini sizdan so'raymiz. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin, to'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda ma'lum davlat shuhrat o'tkinchi. Shuning uchun ataganimiz to'ylarga ketsin deb keling Elamon akamiz to'y bazm kechamizni ochib berishini sizdan so'raymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mahmudqulovlar oilasi, Toshpo'latovlar oilasi nomidan hammangizga xush keldingiz. Safolar getirdingiz. Bu yig'ilishimizning sabablari yoshlarimiz Begzorjon Maftunaxon qizlarimizning baxt to'yi, inshaalloh baxtlari ochiq bo'lsin, birlikda hayotlari porloq bo'lsin, yo'llari ochiq bo'lsin deb to'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Hammalarimizni yaxshi o'tkazishga niyat qilamiz. Rahmat sizlarga. Salomat bo'ling, Elamon aka, sizga ham salomatlik. Sog' bo'ling, nasib bo'lsa mana shu davrimiz to'riga yarashgan kelin kuyovlarimizni farzand to'ylarida ham mana shunday to'ylarni ochib berish, to'ylarni o'tkazish bizning sizga nasib bo'lsin deb bugungi to'y bazm kechamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Assalomu alaykum to'yga kelgan opa-singillar, aka-ukalar, qarindosh urug'lar. Qadamlaringizda xosonat bugungi baxtli nikoh kechasiga xush kelibsiz. Hayotda borimsan, e'tinormisan, bog'larda ochilgan o'tirgurmisan. O'g'lim, qizim teng farzandimsan, oilab ko'rksan, oy go'zalisan. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin, to'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda mol davlat shuhrat o'tkinchi. Shuning uchun ataganimiz to'ylarga ketsin deb bugungi to'y bazm kechamizni ochib deb e'lon qilar ekanmiz. Endi esa aziz san'atkorlarimiz bilan sizlarni tanishtirib o'tarkanmiz. Ovozi olamga ketgan,
Dağıstan yetken bugün ise mana şu toyumuzun en güzel, şirin ovozi bilan toyumuzda hizmet qilayotgan san'atkorlarimiz Faxriddin Saparov, Vohid Jumonov, Gavhar Usanova, Ruslan Baymurodov bugün sizlar uchun xizmat qiladilar. Marhamat san'atkorlar, navbat sizlarga. Oppoq libos yarashib tug'ilgingizga, qadma qarindosh keldi bugun to'yingizga. Allohdan so'raymiz, nur yog'dirsin uyingizga. Faxriddinjon Saparov xizmatidir to'yingizda deb keling-kuylarimizga o'tirishlarga ruxsat beramiz. Baxtli yo'qlarimizga baxt tilagan holda to'yimizni ochiq deb e'lon qildik-da, navbatimizni asta-sekinlik bilan san'atkorlarimizga beramiz. Rahmat. Assalomu alaykum. To'ylarga muborak bo'lsin deb qolamiz. Keling vaqtimiz. Va aytadigan boshqamiz sizlar uchun. Rahmat. Ne var senden haber, yolum sensiz, olmaysan bir haber. İşk içinde kaldım yalnız, neden yoksan habersiz.
Aşık
seving kutib ishq sadoqatini, birga ko'ring bu dunyoni saodatini. Nargulxon va Eshbo'tabek, yaxshi kunlaringiz, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Har bir ona ota farzandim bo'lsa-yu, elga dasturxon ochib to'ylar qilsam deb niyat qiladi. Bugun shu niyatlaringiz ushalib, to'ylar qilib turibsiz, yetkazganga shukr. Orzuyim shuki, yoqqan chirog'ingiz o'chmasin. Nabiralar ko'rib, karnaylatib, surnaylatib, beshik to'ylar, sunnat to'ylar, kelin to'ylar qilib, kamolini, muruvvatini ko'ring. Hamisha farzandingizning baxtiga quvonib yuring. Behzodjon, otajonim dunyom, onajonim jannatim deb sizni sevgan, ardoqlagan, e'zozlagan, hurmat qiladigan farzand bo'lsin. Maftunaxon ham xizmatlaringizni qilib, duo olgan kelin bo'lsin. Allohim sizlarga uzoq umr bersinki, nabira, chevara, evara, devara ko'rib yurish nasib qilsin sizlarga. Eshbo'taxon, Eshbo'tabek hamisha baquvvat bo'ling. Nargiloy, sizni ham go'zallik hech qachon tark etmasin. Qo'sha qaringlar. Fayzli xonadoningizda to'y ustiga to'y bo'lsin. Dasturxoningiz barakali bo'lsin. Boshingiz to'ydan chiqmasin, topganingiz yaxshi kunlaringizga buyursin. Kelinlik libosim kiygan sanamlar. Barcha arzularingiz riyobun ko'ring. Sizni sevib, jonim mahbubam degan yoringiz bag'riga baxt bo'lib qo'ying. Mehringizni joylang yorning diliga. Siz kirgan chimildiq nurlarga to'lsin. Uzoq kuttirmay intiq tilingiz, onalik baxtining xabari kelsin. Kelinimiz farzandi bo'lib, onalik baxtining go'zal shirin tuyg'ularini topsin deb niyat qilamiz. Shirindan shakar bolajonlarning ilohim ota-onalari bo'lsin. Kelinimiz kelgan xonadonidan baxti kamol topsin ilohim, qo'shqani bilan qo'sha qarisin deymiz. Aziz mehmonlar, to'yimiz davom etmoqda. Shunday chiroyli to'ylar qilish hammamizga nasib qilsin azizlar. Har bir xonadonda to'y bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin. O'g'li borlarga, niyat qilganlarga shunday chiroyli to'ylar qilish nasib qilsin deb navbatni Guljaxon diktorimizga beramiz. Yaxshi umid bilan yozib dasturxon. Elga to'y berishni aydida qilamiz. Bugun shu xonadonni hurmat qilgan chin do'stlarimiz kelib davramizga qo'shilsalar bas. Mehmonsiz uyimizda emasmiz. Tilakka boy dilimiz emasmiz. Do'stlar davramizga jam bo'lib keling. Sizlarsiz to'yimiz emasmiz deb aziz mehmon do'stlarimiz, qadri baland qadrdonlarimiz. Bugun mana shu xonadon ahli hurmatlar izzatlar kelgan qavmi qarindoshlarimiz. Bugun do'stimiz, sinfdosh, o'rtog'imiz Eshbo'ta hamda Nargulxon kelinimizni xonadonni hurmatlab, Eshbo'ta akamiz, Ra'noxon opamiz xonadonni hurmatlab kelgan barcha mehmon do'stlarimiz. Mana shu insonlar el oldida katta to'ylar bersam deb niyatlab mana davrimiz to'yiga yarashgan kelin-kuyovlarni yarashtirdik-da, yaxshi o'ynagan. To'yimizda ajoyib raqslarni ko'rsatganlar uchun davrimiz o'yinchilarga prizlarni e'lon qilib o'tamiz. To'y egalari nomidan atalgan sanasa sanog'i yetmaydigan normal prizlarimiz, erkak yigitlarimiz uchun futbolkalarimiz, davrimiz o'yinchilari sizlarga deb ataganmiz. Yana shu xonadon eng aziz insoni. Bo'lam desa o'lagan. Bo'lajonim to'y qilganda yugurib xizmat qilagin deb to'yimizni xizmatida, izzatida charchamasdan yurgan. Kuyovlarimiz Bekzodjonni eng yaqin o'rtoqlari Ilhomjon akamiz nomidan Lo'raxon kelinimizga baxt tilagan holda yoshlari uzun bo'lsin, baxtli xonadonning baxtli kelin-kuyovlari bo'lsin, nasib bo'lsa deb Ilhomjon hamda Lo'raxon kelinimiz nomidan atagan davramiz o'yinchilariga 4 ta futbolkamiz hamda 4 ta ro'molimiz bor. Bundan tashqari mana bugun nabira to'ylarida oyog'i yerga tegmasdan xizmatda izzatda yurgan eng yaqin xolalaridan
Nargulxon kelinimizni dugonasi Oymarchin nomidan davramiz o'yinchilariga 4 ta ro'mol prizimiz, aziz mehmon do'stlarimiz sizlar uchun. Yana eng yaqini, yuzlarida xoli bor, lablarida boli bor. Dang'illagan joyi bor, mana bugungi to'yda xizmatda turgan eng yaqini xolasi Aysanam xolasi nomidan 10 ta ro'mol aziz mehmonlarimiz, prizlarimiz davramizda. Hozir esa tabriklash so'znomasiga o'tarkanmiz. Davramiz to'yga yarashgan kelin-kuyovlarimizni mana shu kunlarga yetkazgan ona otalarga boshimiz yerga tekkunicha ta'zim qilar ekanmiz. Avvalambor Yoshbola do'stimizning, Sulton o'rtog'imning xonadonini e'lon qilib o'tar ekanman. Davramiz to'yga yarashgan Begzodjon el oldida xalqimizning eng katta hurmatiga ega bo'lgan rahmatli Mahmareja bobosining nomidan duolarimizni qabul qilsin degan holda bugun elimizning xizmatida ardog'ida yurgan butun Mag'damda emas, Svetovoy emas, Chorshanbe emas, barcha ovozi odamga ketgan, dog'isdan yetgan olishlarda buyuk mana shunday katta to'ylarimizda xizmatda o'tgan rahmatli bobosi nomidan Begzodjon senga duo qilamiz. Mana shunday nabiralarning to'ylarini o'tkazish bizga muyassar qilgan ekan. Avvalambor Eshbota sinfdosh o'rtog'im kelinimiz bilan qo'sha qilib mana shu farzandlarining rohatini ko'rsin degan holda oilaning eng buyugi bo'lgan. Amma keldi to'yga, hamma keldi to'yga. Dunyoda hamma yaxshi, hammadan hamma yaxshi. Qani davramizga keling, Shodigul ammasi tabriklash so'znovati sizga deb davramizga Shodigul ammasini taklif qilamiz. Keling, mana shu ammalari davramizda xizmatda izzatda turar ekan. To'yimizni begi bo'lgan Begzodjon uchun eshiklar qoqib kelin qaragan, kelin saylagan mana shu ammalari bo'ladi. Keling, ammalarining sarasi Shodigul ammasini davramizga tabriklash so'znovatiga taklif qilamiz. Tabriklash so'znovati bilan birgalikda davramiz to'riga yarashgan eng kenjatoy, eng kichkina ukangiz bugun kuyov bo'ldi. Yoniga yarashgan go'zal kelinlari bor. Mana oilalaringizga yana bitta oila qo'shildi. Mana shu kunlarga yetkazgan Allohga shukrlar bo'lsin deb rahmatli Mahmareja akamizni, bobosini duolari ila shu kunlarga yetgan nabiralarining to'ylarini duolarini berib bugun katta ammasidan shirin tilaklar beramiz. Hurmatli aziz mehmonlar, mana bugun to'yimizning sababkori bo'lgan ukam Begzodjon va kelinimiz Maftudaxonlarning bugungi baxt va nikoh kechasida o'tiribmiz. Men ham ularga uzoq umr, sog'lik, salomatlik, ishida istimlik, turmushida ulkan zafarlar tilayman. Nasib bo'lsa, ishbuta ukam bilan Nargul kelinimizning hamisha uyida to'y tantana bo'lsin. Ko'zlari to'ydan ochilmasin. Tapqani to'yga kelsin. Nasib bo'lsa, endigi jo'shimiz Begzodjon bilan kelding, nibira to'ylarda o'tiraylik. Boshqa bugun qalbim sevinchga to'lib, ukajonim to'yingni to'ylagani keldim. Sening baxting bilan baxtiyor bo'lib, do'stlar davrasiga o'yinga keldim. Baxt qasrini qurmoq bo'lsang, omad yo'liga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning taxrumlari gullasin. Seni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda Alloh o'zi nazar ko'zdan asrasin. So'zimning oxirida ukam bilan kelinimdan hadyamiz taklif. Aziz mehmonlarimiz, mana bugun to'yimizni beklari, to'yimizni o'yinchilari aslida to'y egalarining o'zlari bo'ladi. Bir qasaklaringiz bilan bugun kalchina to'y deganlar, qasaklaringiz bilan davom etamiz. Mamlakatdagi Shirali jiyaning nomidan 200 telefon prizga qo'yamiz. Davom etamiz. Ammo bo'lganingizda to'ylarga qo'yib Salomat bo'lingizlar. Eginlaringizga qo'llaring yarashsin. Qo'llaringiz nurga ularsin. Ilohga ataganlaringiz to'ylarga tegsin.
sog'lig'ingizlar. Oshxona do'stim, sinfdoshim to'ylar muborak bo'lsin. Nargul kelin, ilohiy ataganlaringiz to'ylarga ketsin. Mana bundan necha yillar oldin, 10-15 yil, 20 yil Mahmadqullar oilasida kelin to'ylarni o'tkazganmiz. Mana shu xonadonning eng buyuklarining Eshno'zar akaning to'yidan boshlab, Eshxota sinfdoshimning to'yidan boshlab, mana bugun nasib qilibdi Istanbulda to'y berish farzandlarga. Farzand to'ylari muborak bo'lsin. Nasib bo'lsa 1 yil so'ngra quchoqlaringizga bitta emas, egiz nabiralar yarashsin deb duo qilamiz. Omon bo'lingizlar. Boshingiz to'ydan chiqmasin, ilohiy ataganlaringiz to'ylarga ketsin. Shu to'yga ko'zi tushgan barcha qora ko'z farzandlarni uylantiraman degan onaxonlarimiz, otalarimiz farzand to'ylari nasib qilsin. Ilohiy ataganlaringiz to'ylarga ketib, mana shu to'y dasturxoni ila davramizga qo'yilgan prezlarimizni hozirdan beri boshlar ekanmiz. Katta ammasining shirin tilaklari bilan amma keldi to'yga, hamma keldi to'yga deb amma dugonalarini davramizga taklif qilamiz. Kenjahol opamizni, Ulg'uz opamizni, O'razgul opamizni, yana bitta Ulg'uz opamizni, Shosanamxon opamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Marhamat, san'atkorlarimiz ajoyib musiqa bo'lsin. Shirin tilaklarimiz bilan to'y boshidan prezlarimizni boshlaylik. Kenjahol opamiz o'rtaga kelsin. Shosanamxon opamiz, Kenjahol opamiz, Ulg'uz opamiz, O'razgul opamiz, yana bitta Ulg'uz opamiz kelin davramizga. Marhamat, işte opaxonimiz, Kenjahol opamiz, Kenjahol opamiz keling. Ulg'uz opamiz, Shosanam opamiz, yana bitta Ulg'uz opamiz keling. To'y boshidan prezlarimiz sizlar uchun. Marhamat. O'yinchilar to'yda o'yinchilar o'ynaydi. Salomat bo'lingizlar. Aziz mehmonlarimiz, qani bu prez boshidan davramizga qo'yilgan prezlarimizni e'lon qilib o'tdik. Navbatimizni san'atkorlarimizga berar ekanmiz. Yana bir bora o'yinchilar to'yida o'yinchilar o'ynaydi. Eng yaxshi o'ynagan, to'ylarimizda qizdirib yurgan, to'ylarimizda eng boshidan oxirigacha o'ynab yurgan. Mana bugun to'yda qaytish navbati keldi. Shodigul opamizdan eng zo'r o'yinchilarning bittasi. Eshxota sinfdosh o'rtog'im eng zo'r o'yinchilarning bittasi. Mana bugun to'yda sizlarning ham navbatlaringiz keldi. Navbatimizni san'atkorlarimizga berar ekanmiz. E'lon qilganimizdek davramizga qo'yilgan prezlarimiz e'lon. Navbatimizni san'atkorlarimizga berib, siz aziz mehmon do'stlarimiz uchun ovozini olamga ketgan, Dog'iston yetgan muxlislarning allaqachon olqishini olgan. Bugun esa mana shu to'yimizdan shirin ovozi bilan, hammani o'ziga maftunkor qilib, go'zal qo'shiqlari bilan Xorazmni o'ynatgan Faxriddinjon Safarov siz uchun kuylaydi. Marhamat, navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz. Siz uchun san'atkorlar ustasi Faxriddinjon Safarov. Canımıza oynadı baş gözünüz, sildiniz kanınızı, selek selek başınız. Kalınsın devreye, alır basıp taşınız. Kendini on altına yaşartın yaşınız. Kendinde on altına yaşartın yaşınız. Yalnımızı hava, yaşımızı hava, varmısız hava, zormuşsuz hava, yaşımızı hava, canımızı
Şuralar
Yeah, I know I'm
do'sti yorlar, aziz mehmonlar, go'zal insonlar bilan birga diydor ko'rishib turibmiz. Bu ajoyib oqshom, ajoyib kecha sizning dilingizda umrbod muhrlanib qolgan. Kelin kuyov kelajagingiz yorug' porloq bo'lsin. Umringiz ziyoda bo'lsin. Ko'zingiz nurlarga, yuzingiz quvonchga to'lsin ilohim. Bu hayotda bir-biringizni sevilib, avaylab, asrab yashang. Ilohim yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Sizlarga baxt va omad hamisha hamroh bo'lsin. Uvali juvali bo'lib, elga qo'shilib, farzandlaringizning rohatini ko'rish sizlarga nasib qilsin deymiz. Aziz mehmonlar, farzandlarning dunyoga kelishi ota-ona uchun katta baxt. Onlarning kamolini, muruvvatini ko'rish, birini kelinlik, birini kuyovlik maqomida ko'rish albatta judayam katta baxt. Aziz mehmonlar, ota-ona kelin kuyovning taxtini yaratib berishadi, baxtini yaratish esa o'zlarining qo'llarida. Kelin kuyov ishonamizki baxtli bo'ladilar. Hamisha baxtli bo'ling, taxtli bo'ling azizlar. Kelajagingiz yorug' porloq bo'lsin. Qoqilmayin, yiqilmasin, yurgan yo'li ravon bo'lsin ilohim deb qolamiz. Aziz mehmonlar, to'yimiz davom etmoqda. Singil jonim go'zal vaslinga, kelinlik libosi yarashib turar. Hatto oy husninga bo'lib mahliyo, senga oltin nurlarim ulashib turar. Umr yo'lingizda tanlabsiz hamroh, baxt qoshonasidan topibsiz panoh. Yarashib turibdi o'tirgan shoh taxtingiz, qutlug' bo'lsin ikki yosh Alloh bergan baxtingiz. Kelin kuyovga ulkan baxt tilab qolamiz, baxtiga hech qachon ko'z tegmasin. Aziz mehmonlar, hammalaringizning evingizda, uyingizda xotirjamlik bo'lsin, tinchlik bo'lsin, to'y bo'lsin. Kelinimiz kelgan xonadonida baxti kamol bo'lsin ilohim. Kelinimizning qadamlari qutlug' kelib, bu xonadonda to'y ustiga to'y bo'lsin azizlar. Aziz mehmonlar, to'yimiz davom etmoqda. Jahon marhamat. Yaxshi umid bilan yozilib dasturxon. Elga to'y berishni qaydara qilamiz. Bugun Mahmadqullar oilasini hurmat qilgan chin do'stlarimiz kelin davramizga qo'shiq qissalar bastib, davramiz o'yinchilariga atalgan prezlarimiz bilan to'yimizni davom ettiramiz. Davramizga mana shu gurimizni to'ldirib o'ynagan Eshbo'ta o'rtog'imlar hamda Nargulxon kelinimiz xonadonlarni hurmatlab bizga kelgan mehmon do'stlarimiz, to'yimizda hurmatda izzatda bo'lgan, to'yimizda xizmatida bo'lgan qizlarimiz, kelinlarimizni o'rtaga prezga taklif qilar ekanmiz. Shu bilan birgalikda davramiz o'yinchilariga Gulnabotxon dugonasi nomidan ham Nargulxonning Gulnabotxon dugonasi nomidan ham 100 lira prez aziz o'yinchilarimiz sizlar uchun. Hozir esa prezlarimizni taqdim etamiz. Davramizga Dinaraxon qizimizni, Ra'noxon qizimizni, Makiraxon qizimizni, Naziraxon Nargizaxon qizimizni, Bo'rigulxon qizimizni, yana davramizda zo'r o'ynagan mana shu qurimizni chekkasida turgan, oq ko'ylakda turgan Sherzod ukamiz, ismingizni to'g'ri bilgan bo'lsak, Sherzod ukamizga atagan prezimiz bor. Yana davramizda yaxshi o'ynagan zo'r o'yinchilarimizdan Safargulxon dugonam Erkash Manordaga prezga taklif qilamiz. Yana to'ylarimizda xizmatimizda yurgan diktor opalarimizdan, gastoshlarımızdan Sayyoraxon opamizga kabartaga prezga taklif qilamiz. Marhamat, davramizda o'ynagan yigitlarimizdan Otabekjon oshnasi, kelinimizning akalaridan Marhamat hamda Otabekjon bilan birgalikda Tiyozjon akamiz. Sizlar uchun o'ynagan prezlarimiz bor. Marhamat, Sherzodjon. Güzel kızlarımız, birinci ortaya taklif qilamiz. Dinaraxon, Ra'noxon, Makiraxon, Naziraxon, Sayyoraxon opamiz kelsin. Safargulxon dugonim uchun sizlar istagan kishilarning barchalarini o'rtaga prezga taklif qilamiz. Mana
Safargulxon dugonam nomidan prezimizni yana o'rtaga qo'ydik. Aziz mehmonlarimiz, to'yimizni davom ettiramiz. Hali bu to'y boshidan yana prezlarimiz davramizda ko'p. Aziz mehmon do'stlarimiz, hozir esa tabrika so'z navbatiga o'tayotganmiz. Marhamat qilib aziz mehmon do'stlarimiz, mana bugun davramiz to'yiga yarashgan yoshlarimiz uchun atagan shirin tilaklarni, orzu-umidlar bor. Albatta Sherzodjonning, Bekzodjonning eng yaqini, onaning yarmi degan onajonimni eslaganimda xolamni ham eslayman deb davramizga aziz insonimiz bo'lgan Aysanamxon xolasini taklif qilamiz. Keling, Aysanamxon davramizda bor bo'lsangiz, shirin tilaklaringiz bilan mana bugun singlingiz xonadonida katta to'yni o'taman. Bugun davramiz to'yiga yarashgan Bekzodjon kuyov bo'ldilar. To'ylar muborak bo'lsin. Xonadonlaringizga kelgan kelinimizning qadamlari shaxtam bo'lsin. Baxtli xonadonlarga baxt keltirganlari rost bo'lsin degan holda Aysanamxon xolasini hamda Arslonjon bo'lasini qurimizga taklif qilamiz. Keling, Arslonjon sizni ham qurimizga taklif qilamiz. Tabrika so'z navbatini xolalarning a'losi Aysanamxondan boshlaymiz. So'zlarimiz uchun rahmat. Izzat aka, o'zining bilan qo'shaqari, qizim ko'p bo'lsin. Arslonjon davramizda bor bo'lsangiz, Arslonjon bo'lasi ham davramizga kelsin, iltimos. Aysanamxon xolasi shirin tilaklari qabul bo'lsin, shirin tilaklaringiz bilan davramizga to'y egalarini taklif qilamiz. Marhamat, to'y egalari qo'limizga kelsin. Aysanamxon xolasining shirin tilaklari bilan birgalikda atagan sovg'a salollari. Yarışkan dostlar muborak bo'lsin deb Beshqo'rg'on o'rtog'im Naryonxon mana bugun xonadoningizda hurmatlab kelgan Arslonjon, Ramazonjon, Qobul Hasanovlar oilasidan bo'lgan sovg'a salomlarini qo'shiringizlar. Marhamat, to'y egalari davramizda. Salomat bo'lingizlar Arslonjon, Ramazonjon, Qobul. Marhamat, Hasanovlar oilasidan bo'lgan sovg'a salomlari bilan to'ylaringizni tabriklab, egalaringizga yarashgan to'ylar muborak bo'lsin. Har bir xonadonga mana shunday to'ylar nasib bo'lsin. To'ylaringizda qaytsin. Ilohiy ataganlaringiz to'ylariga kelsin. Nasib bo'lsa sizlarga ham barcha Hasan akamiz, Ramazonjon, Qobuljon sizlarga ham sihat salomat tilaymiz. Hasanovlar oilasiga ham to'ylari muborak bo'lsin deb to'ylaringizda qatnashaylik deb yana to'yimizni davom ettiramiz. Hayotda ko'p narsa talab qilmayman, faqatgina tinchlik bor bo'lsin deyman. Kelin kuyovda sog' bo'ling, omon bo'ling, niyatingiz pok bo'lsin, murodingizga yeting deyman deb aziz mehmondoshlarimiz, mana shu to'yga ko'zi tushgan barcha qora ko'z shunday to'ylarga ketsin. Mahmadqulovlar oilasi ila Toshpo'latovlar oilasining qurgan quda-qudachiliklari ming yillik bo'lsin deb davramizga yana to'y egalarini taklif qilamiz. Yoshbotajon hamda Nargulxon sizlar uchun quda tarafingizning atagan sovg'a salomlari bor. Keling, Anvarjon, Madinaxon yangasi Moftinaxonni siz uchun atagan sovg'alarini qabul qiling. Mana tutgan quda-qudachiliklaringiz ming yillik bo'lsin. Ilohiy ataganlaringiz to'ylarga kelsin. Nasib bo'lsa cho'qlarga mana shu farzandlarni beralaring yarashsin. Sağolun, Anvarjon.
Davramızda keling. Bekzodjon Maftunoxon nikoh to'ylaringiz bilan tabriklar ekanmiz. Avvalambor to'yimizda mana bosh bo'lib turgan Yoshmota o'rtog'im hamda Nargul kelinimiz. Farzand to'ylari muborak bo'lsin. Yana mana shu to'yimizda qatnasha olmay uzoqlardan duolarni berib turgan. Davramiz to'riga yarashgan malikamizni shu yoshlarga yetkazgan Yoshmota akamiz bilan Ranoxon yengamiz. O'sha qaring. Baxtli xonadoningizga mana yana bitta oila qo'shildi. Farzandlaringiz bugun davramiz to'riga yarashgan to'yimizni malikasi Maftunoxon kelin bo'ldilar. Kuyov muborak bo'lsin. Xonadoningizga kelgan kuyovning qadamlari qutlug' bo'lsin. Boy-u badavlat kuyov bo'lib kelganlari rost bo'lsin deb Anvarjon ikkovli shirin tilagingiz bilan davramiz to'riga yarashgan go'zal singlingizga bo'lgan atagan niyatlaringizni Madinaxon bilan birgalikda video kamerada qoldiramiz. Marhamat. Anvarjon bugun çok hayajonda. Çünkü davramiz to'riga yarashgan singlisi bilan yaxshi yomon kunlarni poylashgan. Bugun ham yonida yondosh bo'lgan. Anvarjon akasining oilasi nomidan Madinaxonning akasining shirin tilaklari bilan to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'lsin. O'sha qarasin. Baxtli xonadonlarning baxtli kuyovlari bo'lsin. Allohim yo'lingizni oydin qilsin. Quchoqlaringizga farzandlar kelsin. Nasib bo'lsa bir yil sonra quchoqlaringizda shirindan shirin farzandlar ko'payar bo'lsin. Aziz mehmon do'stlarimiz, agar yana kelin kuyovlarimizga bo'lgan shirin tilaklaringiz, orzu umidlaringiz bor bo'lsa, kelib ro'yxatga yozdirib kelishlaringizni so'raymiz. Arslonjon bolasi davramizga kelgan bo'lsa, xizmatdan bo'shagan bo'lsalar kelsin. Arslonjon bolasi shirin tilaklar bilan davramizga Bekzodjonni Arslonjon bolasini taklif qilamiz. Agar Arslonjon xizmatda bo'lsalar, keyingi navbatimizga qoldiramiz. Hozir esa yana navbatimizni san'atkorlarimizga berib, barcha mehmon do'stlarimizni yaxshi umidlar bilan davramiz to'riga yarashgan kelin kuyovlarimizning hurmati bilan barchalaringizni o'rtaga o'yinga taklif qilamiz. Davramizga qo'yilgan prizlarimiz ila navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz. Siz uchun Faxriddinjon Safarov hamda Gavharxon Husanova kuylaydi. İki irmoq birlashib anhor bo'ladi. Bugun bu xonadonda nikoh to'yi bo'ladi. Aziz do'stlarim, to'yxonamizga hurmat eding. Nurga to'ladi. Canım
yalnızım Benim dolaba çözüldüm Anamız telaşkınızım Yalan şu dünyada Bu ikinci evrde Hayal meydanı bizim Aslında Türkiye'de Çekir çekir hileleri yakan Kıhtır gülüşleri yakan Çekir çekir hileleri yakan Herkes kızın nereleri yakan Tekrar eserimde bulma divana Hadi yaş gülüm gezse gibi kana Tekrar eserimde bulma divana Yaş gönlüm gezip gidiyana Yangine nefisleri tutsa pervana Yangine nefisleri tutsa pervana Teyzesi gelmiş ağam yamana Teyzesi gelmiş ağam yamana Çekir çekir hileleri yakan Kıhtır gülüşleri yakan Çekir çekir hileleri yakan Her bir kızın nereleri yakan
Agar o'g'ilga so'rasam yoshiga, qiz ham to'layib sohibi bo'lsa, do'stlarini chaqirib qilgansiz to'ymasin. Ular esa egilib qiladi ta'zim. Kelin turar igi bosh qabul aylang salomdan. Chorlar qavmi qarindosh to'y bo'lsin sanamdan. Qizilgul degani hijron emasmi? Qiz bola degani mehmon emasmi? Onaning uyda kechirganlarin qaynona uyda armon emasmi? Qiz bola go'zal nuri yuzda hilosi bo'lsa, yigitni lol etar agar ibosi bo'lsa, go'zal bo'lar to'ylari sevgi vafosi bo'lsa, otalar bosh qursa-yu, ona rizosi bo'lsa deb mana shu davramiz to'riga yarasha kelin-kuyovlarimizni ona otalari oldida boshimiz yerga tekkunicha ta'zim qilamiz. Har birlaringizga mana shunday farzand to'ylari berish nasib qilsin, to'yimizni boshida onalarimiz, otalarimiz tursin deb niyat qilamiz. Mana niyat qilganlaridek, orzu qilganlaridek farzandlari davramiz to'riga yarashgan kelin-kuyov bo'ldilar. To'ylarga atagan sovg'a salomlari bilan davramizni zo'r o'ynagan o'yinchilarimizga atagan prezlar bilan to'yimizni davom ettiramiz. Keling, davramizga qo'yilgan Nargilxonni yaqin dugonalardan Gulnabatxon nomidan ham 100 lira prez davramizga qo'yildi. Aysanamxon xolasini nomidan 10 ta ro'mol davramizga qo'yildi. Davramiz o'yinchilariga deb Bo'lajoni Ilhomjon Lavraxon kelinlari nomidan 4 ta futbolka bilan 4 ta ko'ylagimiz davramiz o'yinchilarga atalgan. Mana shu prezlarimiz ila to'y egasi o'g'limni uylantirsam, el oldida katta to'ylar bersam deb niyatlagan Eshboda do'stimiz to'ylarda prezlarni ko'p qarsillatib olgan, bugun to'yda qarsillatib prezlarni beryapti. Keling, hozir davramizga yaxshi o'ynagan o'yinchilarimizdan, yana to'yimizni boshidan oxirigacha ham xizmatda, ham izzatda o'yindan charchamagan. Chunki bugun yaqin o'rtog'ining to'yi. Keling, davramizga Dilmurodjon oshnasini Timurjon mening eng yaqin do'stim, Almardonning o'g'limiz. Biz eskidan Zvezda kompaniyasi edik. Zvezda kompaniyasining eng kichkinasi Timurjon bo'lsa kesin. Timur uchun отдельно prezimiz Arslonjon oshnasini, Bekzod oshnasini o'rtaga taklif qilamiz. Qur'at oshnasini o'rtaga taklif qilamiz. Farruh ukamiz. İsmingizni noto'g'ri aytib, mana shu davramizda o'tirgan Farruh ukamiz. Farruh. Qizlarga zaslujivayt. Farruh ukamiz, sening uchun отдельно prezimiz bor. Elaman akamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Sharif Elaman akamiz. To'yimizning xizmatida charchamasdan yurgan, ammo o'yinning eng zo'r o'yinini o'ynagan, bo'yiga yarasha o'ynagan Elaman akamiz uchun Farruh uchun Elaman akamiz prezdan muborak bo'lsin. Salomat bo'lingizlar. Farruhjon to'ylarda qaytsin. Yigitlarimiz, hali charchamangizlar. Hali to'yimizda davomi bor. Asobi navbat oshxonalariga keladi. Hozir esa bugun to'yimizda aslida
eng zo'r o'yinchilarning bittasi nafaqat Mag'dallada eng zo'r o'ynagan bizi yoshlarimizda eng zo'r o'ynagan Eshbo'da sinfdosh o'rtog'imiz edi. Mana to'yda ham qizlardan ko'proq erkak yigitlarimiz, qizlarimiz zo'r o'ynadi. Erkak akalarimiz, ukalarimiz. Barchalaringiz uchun davramizda qatnashayotgan erkaklar uchun bir qarsaklaringiz bo'lsin. Ama bo'lmadi. Erkaklarimiz uchun bir qarsaklaringiz bo'lsin. Salomat bo'lingizlar. Sog' bo'lingizlar. Bizi har doim qo'riqchilarimiz, bizi erkaklarimiz, akalarimiz, ukalarimiz, jiyanlarimiz, barchalaringizning boshingiz tik bo'lsin. Mana Istanbulda ham sizlarning soyalaringizda rahat yuribmiz. Omon bo'lingizlar. Ilohiy ataganlaringiz to'ylarga ketsin. Niyatlaringizga erishingizlar deb mana shu erkaklarimiz soyasida yurgan go'zal qizlarimiz ham bor. Keling, yaxshi o'ynagan go'zal qizlarimiz davramizda rasmga tushib boshladi. Kesin Oliya qizimizni, Dilfuzaxon qizimizni suratga tushib bo'lgan bo'lsa, sizlarni prezga taklif qilamiz. Yana Qunchi qizimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. San'atkorlarimiz yana bir go'zal bo'lsa bo'lsin. Marhamat, Oliyaxon uchun. Dilfuzaxon uchun. To'ylar muborak bo'lsin, prezlar muborak bo'lsin. Barchalaringizning xonadonlaringizga shunday to'ylar nasib qilsin. Davramizda qatnashayotgan opaxonlarimiz, prez olgan qizlarimiz, ukalaringizning, akalaringizning to'yi bo'lsin, to'ylaringizda xizmatda bo'laylik deb aziz mehmonlarimiz endi esa ijozat bersalaringiz davramiz to'riga yarashgan kelin kuyovlarimizni qurimizning o'rtasiga taklif qilamiz. Keling. Bekzajon, Maftunaxon. Mana bugün 17-sentyabr 2023 yılı. Siz uchun osmondan nikohlari emib. Allohim bugün yaxshi kunlarni sizga nasib qilibdi. Sevib sevildingiz. Bugün mana kelin kuyov bo'ldilaringiz. Har doim Bekzajon yoningizga Maftunaxon yarashsin. Maftunaxon yoningda har doim Bekzajon bo'lsin. Birga bir yostiqda qo'sha qarab, baxtli xonadoningizning baxtli kuyovlari bo'lingizlar. Kelin kuyovdir bugün sizning ismingiz. Yarashibdir bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling. Nurga to'lsin uyingiz. Chinordek uzoq bo'lsin sizning umringiz. Chinor soyi bo'lsin ona boshiga, tollar singillarimizga xalikching bo'lsin. Kelin kuyovlarimiz yetishsin ona ota yoshiga, har kimni shunday to'ylarga yetkazish muyassar qilsin. Baxt qasrini qurmoq bo'lsang, omad yo'liga seni yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Mana bugün yoshlarimiz kelin va kuyov bo'ldi. Bundan 20 yil avval Eshbo'da bilan Nargulxon ham davramiz to'riga yarashgan mana shunday kelin kuyov edilar. Allohning nasibi ila farzandlar ulg'ayib el oldida Istanbulda to'y berish nasib qildi. Mana bugün farzandlaringiz davramiz to'riga yarashgan kelin kuyov bo'ldilar. To'ylar muborak bo'lsin. Ilohi boshingiz to'ydan chiqmasin. Bugün sizning nomingiz qaynona va qaynota bo'ldi. Nasib bo'lsa, quchoqlaringizga bitta emas, egiz nabiralar yarashib. Qudalaringiz bilan birgalikda boqingiz nabiralaringizni. Nasib bo'lsa, mana shu farzandlaringizning soyasida Antaliyaga ta'tilga ketingizlar. Shu farzandlaringizning soyasida Parijni ham ko'ringizlar. Eshbo'da akamiz bilan Ranaxon yengamiz ham mana shu farzandlarining soyasida
Makka-yu Madinaga borib, hoji ona, hoji ota bo'lingizlar. Nasib qilsin sizlarga. Keyin navbat mana shu farzandlaringizga bo'lsa deb duolaringiz umrboqiy bo'lsin. Qabul bo'lsin mana bugun Allohdan nasib qilgan yaxshi bir kuningiz. Farzand uylantirdingiz. To'ylar muborak bo'lsin. Ilohi ataganlaringiz har doim to'ylarga ketsin deb shirinliklar bilan davramizga pasta zamona tortimizni taklif qilamiz keling. Va'dani muqaddas bilmagan odam sevgining qadriga yetmaydi sira. Sevdim deb hayotga qo'ydingmi qadam? Ko'zingni katta och, yo'lingga qara. Chin va'da sevgidan ochilgan chechak, unga bog'liqdir aql kelajak. Ona aziz, ona mutabar, ona ota bizning rizq ro'zimiz, ona ota borki sunmas umr chirog'imiz. Ona so'zini so'zlari bo'lsak, sig'maydi yer osmon. Ona ota so'zini kuyga solsak, tuganmas she'ri doston deb ona otalarga navbat beramiz. Keling, farzandlar uchun atagan shirin tilaklari bilan. Bugun to'yimizda qatnasha olmayotgan barcha Turkmanistonlik og'a-inilari nomidan Begizajon, Maftunagon, nikoh to'ylaringiz bilan tabriklaymiz. Ko'zlari quvonchli yoshlari bilan akasini to'yini uzoqlardan izlab turgan Bahrom ukasini, Aynuraxon singlisini nomidan, oilasining prinseskasi Aynuraxon nomidan, Bahromjon nomidan keling yo'llarimiz uchun nikoh huzurlarini qabul qilsinlar. Shirinliklar davramizga keldi. Oltin uzuk taqib yorning qo'liga kirayapsiz yangi hayot yo'liga. Niyatingiz shirin porloq turmush quringizlar. Oq fatqa tilaymiz, baxtli bo'lingizlar. Olib otalarning oq fatqasin mustaqil hayotga qadam qo'yasiz. Kechkim to'ymagan, baxting bo'lsin, yoringni baxtsiz qilmagan, yoring bo'lsin o'zgani yor demagan. Alfamushday so'zi o'tkir o'g'ling bo'lsin, olma yuzi shirin so'zli qizing bo'lsin. Xudo taraf oltin beshik olib kelsin, bir yil so'ngra shu xonadonda beshik to'y bo'lsin deganlar bir qasaklaringiz bilan. Birga bo'lsin yoshlarimiz, qo'sha qaringizlar. Kuyov jo'ralarimiz, navbatsizlar. Olib otalarning oq fatqasin mustaqil hayotga qadam qo'yasiz. Baxtingiz, sevgingiz taronasida siz aziz do'stlarni to'yda kutlaymiz. Papritin, Ruslan. Ruslan. Aziz mehmonlarimiz, keling yo'llarimizning qadahlari e'lon. Bu qadahlarimiz kelin kuyovlarimiz shoniga. Bugun to'y kechasi shodlik ayyomi. Bugun to'y kechasi shodlik tashakkuri. Qani ey do'stlarimiz, ko'taring qadah. Kelin kuyovlarimizning sog'ligi uchun. Baxtli bo'lsin yoshlarimiz, qo'sha qarasinlar. Kuyov jo'ralarimiz, har birlaringiz qo'llaringizga bitta stakandan olib kelingizlar. Uylanmaganlarga yoqishsin, baxtli yoshlarimizga baxt tilagan holda.
davramizning eng ulug' insonlari, davramiz to'riga yarashgan kuyovimizning eng yaqin jo'ralari, kuyov jo'ralari, marhamat barchalaringizni qurimizning o'rtasiga taklif qilamiz. Kostyum shimlari yarashgan to'yda qizlar talashgan mana shu yigitlar bo'ladi. Keldingizlar, Ilhomjonni to'yini eslagan holda shoirlar bor oramizda. Umrboqiy kamerada xotira qoladigan shirin tilaklar bilan kuyov jo'ralarimiz barchalaringizni qurimizga taklif qilamiz. Shirin tilaklar bilan qurimizning o'rtasiga yarashgan kelin kuyov. Bugun oralaringizdan yana bittasi bo'ydoqlar safidan haydadi. Begzajon, bo'ydoqlar safidan haydadik, ammo telefon qilganda telefonim o'chib turgan. Matanaxon bilan Umrboqiy yostiqdoshing bilan qo'shla qarab, baxtli xonadoningning baxtli beki bo'lgin. Yoningda yarashgan Maftunaxon Umrboqiy sening ko'zing qorang bo'lsin. Keling, tabriklar so'z navbatidan oshonlardan boshlaymiz. Begzojonni, Begzojon o'rtog'i, ottoshi birga yoshligini o'tkazgan. Oshqlarni o'tib o'tmaganlar oramizda bor. Mana bugun xatirlab nasib bo'lsa shu farzandlari shu to'ylarni izlaganda bobolarim deb izlasin deb davom etamiz. Assalomu alaykum. Uzoqdan yaqindan kelgan hamma mehmonlarga bugun oshqon Begzod Otashining to'yi bo'lar ekan. Martna kelinimizdan qo'sha qarasa, nasib qilsa qalamini muromat qizamas kelin mut ishsin. Umrda uzoq bo'lib, nasib qilsa qo'shqinlar to'yib bolalar chaqalar ko'p bo'lsin-da. Har zaman to'yib kelishar. Begzod Otashining uyiga kelganda har zaman to'yib kelar. Ham boshlangandan pazarlar boshda umrbod baxtli bo'lsin. Ya go'rkam o'zlab beraman, so'da ism beraman. Amin. Tabriklayman. Nasibsa baxtli bo'lsin. Nima ekinlarimizni netlarimizni yetizdi. Nasibsa qalam bilan boram botdi. Yaxshimala kerakli jigitlarni yetishingizda endigi yillar nasibsa beshik qo'ylarimizni o'tirib nasib qilsin. Hozir berganimiz ham ayrilmasin, sonsiz bo'lsin. Jon sog' bo'ling. Begzod Oshna kelin bilan bog'da nasibsa Alloh nasib qilsa ko'p bo'lsin. Nima niyat qilsa niyatlarimiz yetib kelamiz. Bog'imiz başlayalım. Begzod Batman kelin bilan nima kerak konsertlar yetkazib shunda kelsa hammalarimiz javobgar hisobsa. Nasibsa 9 oydan 9 kundan 9 soatdan qarashamiz nevaraga. Akşam Batman kelin bilan qo'shiqlaringizda bir yastıkta ko'rishasiz. Nima deyman boshqa? Aslan qilib qo'shilmadi o'ylam. Başlam kichikda bile kattaydı. Vaatli bo'lgan nasibsa. To'g'ri. Shu ko'rdakda eng vaatli oilalar biri o'zirinda. Shu kelinimiz muomala qilma qiz o'rnida bo'l. Ne deydi? Oshlanga va qo'shilaman. Oslan to'yimiz bilan qutlayman. To'yimiz bilan qutlayman. Sizga kelinga endi pagon qo'yildi-da. Bu pagon hech kimdan yo'q. Yıldız, ay hech kimdan yo'q. Butun galaksiya bor, butun galaksiya bor. Qushlar tushdi. U butun galaksiya siymaymiz sizin. Hamma siymaymiz. Galaksiya kelayotganlar. Barmi? Zarra, давай, bro. Aslan bol bundan qo'shib endi aytaylar do'stim to'ydan muborak. Buni kechasiz, ish maydan kechasiz. Endi qizlardan kechasiz, kuyovlikdan beklarga. Boshlanar uy qurishlar, shirin hayot surishlar. Kech yotib, kech turishlar, kuyovlikdan beklarga. Tilagim shu doimo omad sizga yor bo'lsin. Do'stlaringiz yuksalib, dushmaningiz xor bo'lsin. Ezgu niyat tilayman barcha yosh qariga,
nasip etsin kuyovlik. Bo'ydoqlarning bariga kelin kuyov bag'itli bo'lib, muhabbatga to'lsin ko'zlari. O'g'illari 5 ta bo'lsin, yana bo'lsin 5 ta qizlar. Ko'rkam! Gel! Aman bo'lsin. 10 ta farzand tilaganlari sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Kechirasiz tog'a, lekin esda men ko'rka berman edim. Oshtamon berishadi, esda men beraman. Atash, ko'rkava. Baxtimiz bir mutlu yaşamımız. Azam mutlulukta tilayman ashta. Sizlar uchun bitta moz qo'yib beraman hozir. Oshtamizdan otdan. Ketdik. Fakhriddin, talablarga binoan bir kofiyat jo'ralar uchun, ondan keyin kelin kuyovlarimiz uchun vals qo'shig'i bilan davom etamiz. Hazır ise kelin kuyovlarimiz uchun baxt qo'shig'i, vals qo'shig'i.
Don't
Bizi
deymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling azizlar. Shunday baxtobinglarga topgan baxtingiz faqat o'zlaringizga emas, hammaga yo'qsin. Baxtingizga baxtilagan baxtli odamlar orqalaringizdan zavqlanib, havas bilan boqsin. Duo olgan amondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deganlardek eng so'nggi daqiqalarimizni davramizga Begzajonni onasi bilan otasini taklif qilamiz. Yoshbota do'stimiz hamda Nargul kelin qo'limizning o'rtasiga kelsalaringiz, mana bugun yaxshi niyatlar bilan orzu qilib kutgan kunlaringiz, davramiz to'rga yarashgan kelin-kuyovlarimiz, farzandlaringiz uchun so'ng niyatlaringiz, yaxshi niyatlaringiz, orzu umidlaringiz mana shu video kamerada qolsin degan holda ona otasining dil istaklarini eshitamiz. Hurmatli uzoqdan yaqinlikdagi aziz mehmonlar, mana bugun bizning mutlulugimizga qo'shilib hammalaringiz kelganlaringizga tashakkur aytaman. Nasib qilsa o'lim bilan mana kelinim Xudojon umri uzoq bo'lsin, o'g'il qizi ko'p bo'lsin, topgan davlatlari tuganmas, bitmas bo'lsin. Xudojon ularning hamma yo'llari ochiq bo'lib, mamlakatimizda Turkiyada eng bir haberli mashg'ulotlar bo'lsin. Xudojon ularga ko'z tegmasin, muvaffaq bo'lsin, o'g'il qizi ko'p bo'lsin. Birga kelgan hamma og'ay qardoshlarga katta rahmatimizni aytamiz. Ömürlerin uzak olsun, canların sağ olsun, kanların altın olsun, geleceklerin parlak olsun, nasip olsa farzandların ko'p olsun, nasip olsa bizim katta ko'chatlar nasip olsa. Bu düğünümüze emek geçen herkese çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Hepinize çok teşekkür ederiz. Salomat bo'lingizlar degan holda Mahmadgulovlar oilasining Toshpo'latlar oilasining qurgan qudachiliklari 1000 yillik bo'lsin. Nasib bo'lsa, Yoshbota o'rtog'imiz Nargul kelinimiz hamda Yoshbota akamiz bilan Ranoxon opamiz quchoqlarga nabiralar yarashib, nabiralarini muboraklab kelish. 1 yil so'ngra mana shu xonadonga beshik to'ylarini tabriklab kelish siz va bizga nasib qilsin. Aziz mehmonlar, to'yimiz tugaylab qoldi. Kelin kuyovga duo berishga kuyov tog'aning Elomon akasidan iltimos qilamiz. Elomon akasi kelin kuyovga aytadigan tabrik so'zlaringizni, dil so'zlaringizni, orzu niyatlaringizni sizdan eshitamiz. Ham duo bering, hamda to'yni yopib berishni sizdan iltimos qilamiz. Elomon akasi keling. Hammalarning Alloh rozi bo'lsin. Bu yaxshilikda hammamiz mamnun qilib. Bey, bunlarning sayri nima deb Tolga Bey. Baktı var. Mesela adam sağlıklısı Salomat bo'ling Elomon aka. Nasib bo'lsa nevarasining, Yoshbotaning nevarasining to'yida bu she'ringizni aytasiz. Begzodning talabi bilan birgalikda. Aziz mehmon do'stlarimiz, mana shuni bilan bugungi kechamizning yakuniga yasarkanmiz. Begzodjon Muftunoxon bilan umrboqiy baxtli bo'lib qo'sha qaragan. Baxtli xonadoningning, baxtli farzandlaringning, shirin shakar farzandlaringizning Baxtavon otasi bo'lgan. Nasib bo'lsa Muftunoxon yoningda yarashgan farzandlaringning mehribon onasi bo'lsin deb niyat qilamiz. Shu kunlarni sizlarga nasib qilib, quchoqlaringizga farzandlar yarashib, farzandlaringiz to'ylarda ham xizmatda bo'lish bizga nasib qilsin demizda, bugun to'yingizda xizmatda bo'lgan san'atkorlar qiroli Faxriddinjon Saparov hamda Gavharoy Usanova o'zining bulbulgo'ya ovozi bilan to'yingizning go'zal qo'shiqlarini ijro etdilar. Hamda operatorimiz
Ruslanjon Baymuradov. Omon bo'ling. Shu bilan birgalikda yonimda yarashib turgan bizni ustoz opalarimizdan Sharofatxon opamiz to'yingizning ajoyib diktorlaridan biri bo'ldi. Soyang mani ortingdan ergashgan, yostig'ingdan dardlaring dardlashgan. Diktorimiz to'ylaring o'tkazgan, unutmoq osonmas bizlarni degan holda bizni umrboqiy tasvirda qoldirib turgan videokamerachi yigitlarimiz Atom Production xizmatingizda bo'ldi. Ammo bo'lingizlar, tuningiz xayr o'tsin, yaxshi dam bo'lingizlar degan holda barcha mehmondo'stlarimiz, xizmatda izzatda bo'lgan barchalaringizga sog'lik, omonlik tilaymiz. Yanagi to'ylarda diydor ko'rishguncha omon bo'lingizlar. Bekzod aka? Bekzod akammi? Bekzod aka? Şurada talabga binoan sinirlarni uğraşıya ikki qo'shiq aytib beray. Abid Norman, ondan so'ng ketasizlar. Tamam. Janize ketsin. Canse